Bu qanday yuradi? Bilmadim, egasi qani o'zi? Salom, do'stlar. Bugun men uy ichiga sirqoq somsa yegani keldim. Aka, somsani uzishyapti. Borib oling. Vuy, vuy, muncha ko'p. Menga to'rtta solib bering. O'zim yeb tashlayman. E'zozxon, to'rtta yuboraman debsiz. Agar shu to'rtta so'qmoq somsani yesangiz, 100 dollar beraman. Aniqmi? Aniq. Bahonada 100 dollarli bo'lib olaman. Qani, yeb ko'ramiz. Issiqqina ekan. Qani, yeb ko'ramiz. Bismillah. Ichi ko'klik ekan. Sous bilan zo'r ketadi. Yemasligimni bilib yetibdilar-da, 100 dollar beraman deb. Lekin menga somsa juda ham yoqdi. E'zozxon, hali ham yeb bo'lmadingizmi? Manzilni tushuntirib oling, men ungacha yeb turaman. Xo'p, bo'ladi. Bu joyi manzili Uychi tumani Kalsovoydan Jidakapa tomoniga yurganingizda 500 metrdan keyin o'ng qo'lda keladi. Kelaverasizlar. Hali ham yeb bo'lmadingizmi? Men manzilni tushuntirib bo'ldim-ku. Aka, 100 dollar beravering, qolganini uyda yeyman. E?